On comment? Kelly. Ketti yapsız mı hali ki? Hayır, rahbariyet şuna kadar karar çıkarken iken. Böyle hiç kız yok. Beş anı da var iken. Sizge organıp koygendik. Siz bilen yakış işle etkendik. Rahmet. Yenge rahbarımız bilen yende kanda işlep giderken biz. Yende ne ilaç? Benim koklama kendim. Kolumdan kegence hareket kılıp işliyordum. Cemağımızı yakış görmen. Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menimcha siz xonzoda bo'lsiz kerak. Ha, xonzodaman. Siz Aliysiz shunaqami? Ha, Aliman. Xursandman. Bilasizmi Ali, siz haqingizda juda ham ko'p eshitganman. Lekin bu yerga kelishimni rahbariyat xohladi. Shu sababli sizni ketishingizdan afsusdaman to'g'risi. Xohlasangiz ish boshqaruvchi bo'lib qolishingiz mumkin. Ha yo'q, Xonzoda, siz bemalol o'zingiz bu kompaniyani boshqarishingiz mumkin. Men ham bir boshqa joyda ish izlab ko'raman. Bizni ish boshqaruvchimiz Nargizaxon. Sizga jamoamizni tanishtirishda yordam beradilar. Bu yerdagi shart-sharoitlar, balandpastini hammasini o'zlari tushuntiradilar. Juda yaxshi. Bo'lmasam sizga kuch-quvvat. Mayli, rahmat. Ishlaringizga omad. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, yaxshi ishlang. Yaxshi qoling. Yaxshi boring. Xo'p. Ismingizni nima degan edingiz? Nargiza. Nargiza. Bilasizmi? Men ham o'zim xohlab bu yerga kelganim yo'q. Baribirga ham hali men yoshman, shu sababli bir-birimizni to'g'ri tushunib ishlab ketamiz degan umiddaman. Bir-birimizga moslashib olishimiz uchun esa kamida 1-2 hafta kerak bo'ladi. Shuning uchun menga yordam berasiz degan umiddaman. Albatta, sizga yordam beramiz. Ketishingiz mumkin. Mayli. Mayli. Rahmat. Charchab qolmayapsan? Yo'q, charchamayapman. Nigor. Tezroq ovqatingni bergin. Men 20-30 ta odamga qo'ng'iroq qilib gaplashdim. Bugun bir yangilik bo'lish kerak ishimda, xudo xohlasa. Ali aka, ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Mana shundan boshqa hech narsa yo'qmi? Yo'q, qolmadi. Qarab ko'rchi, tuxum qovurib bersang bo'lardi. Bor bo'lsa qo'ymayman yoningizga. Borini qo'ydim. Qarachi, makaron bo'lsa ham qovurib bersang bo'lardi. Kecha oxirgisini ishlatdim. Nigor. Qana. Unaqada
او بنار سنه آب چکب ساد؟ نمان ساده تلالارم نساده بولدم یه نه نمان ساده انو خانمزدگی شکفمزدی چی ده بیش آلت ده ساعتلارم بار ارتالارم چه دام کلیب سوغا قلش بود جدیم قمت ساعتلار که این یعنی نمه دورلار بار قره بزگی عموما گریم از تلفونم هم سات وارم من. برای که آقای عادی راه تلفن شد تو رم من. اوشان آب چخ بیرون. هیچ با من سر برای که خفته لی که یه بیچ که نرسه بولر. هیچ بنا که کلار کورم من تو بولا ما گند. یه دولت شما از گیر ما گند که قرن. هیچ هم سخلمه همه سیخش باب که داده اتگه نیست گیلسن تانشلرم لنگه پلشگه من تورت بیشتس بلن یخشی یخشی تکلیف لبیرشی یبده زور زور بیزنس ریجلرم بار فقط کتا کتا ریجلر اونو کچگریه بولده Üç günde hal bol edigen işlermez. Korup çıkıp cevabını aytamız deyişti. Adi edigen adamlarmez. Fakat bana şu... Üç doğru haftadan otuvasıya boğuldu. Sen sabır kıgın, hamas yakışı bol edin. Karındaşların... Oyin, deden soruştursa... Maşinamızını... Kana kadar kattarak... Bir yenge iş başla gelmez. Cüdem kattı iş. وشان گفت کی وارد دیک؟ اشتر رایدن که اینکه تراغه گه. علشتر ماشمه است. چونون چون پول مزی یوغم است دیگه. اشکالب یه چیم سیز مسند دیگر. نمادر نمادر قلمان. بله سانو. بات. باریز گرسد. یوغیز بیکت بیاشیم. خواهد رام من یه چیم که سیز در میمان. پول مز بولگند کوب خدا خال دیک. جدا شر وارد دیک. Qadırsız qıldik bunu. Neçə mərtə dədəm məngə aytdılar bolmasam. Şu şdursum berib qoygin. Şu qoymı, malmı qıb qoyardik deyib. Şu məşu qara günlərinə yaraydı deganlarıdə dədə qana qılıb məndə qara gün bölüşü mümkün. 204 dağım var ətrafımda. Hər günü ماشینه سوغه قلشگه هم تایار تروب تو دیگندم تاپال میب من بیده سنیم تاپال میب من اوگه بارسم ایشیگه نیم آش میب ده نمه قلی بولده علیه که سقله ویرمی ایت شده که یکیت نمالی گیر دادم بلکه خدا خاخلسه بنده نمی قاره درجه لرگه چخصیس خرکم نباشه ده بار بنا قسنو اوزیزی یه بیترسیز بنا قده او تو که تده بکنلر نگار بیت دنر سیسیندن چخمسن میشتن اوزم خطایم چون قیدلگنم یوخ چونیم سم یت سکست آدم جدیم کتت من نالدن اشلگن من نالدن قلگن خطالرنی یابدم خمسنی یابدم قمالب کتشی ممکنیده شندقم یانینده دروب من ساق سلامت کمده 20 یلگه کرک بیتردم من شو ماشینم ساتب خمسنی یابدم شو خمسنی یابسه من بر بر یخش بولده یخش بولده دیب بوشت وارشده شاشمه ایتور حقیقت ایگلده بکلده سممیده من خاله خمسی که کرسد قویه من اخلال میب من هیچ کندم بیره Mənə qərə, sən çay payı içib bürgün, hər əhtimalga qarşı, mənə bir də ruhu qatqı bərgün,
ruhsat qilib ber. Anu narsalarimni sotsam senga kichkinaroq bo'lsa ham bozor qilib tashab ketarman. Sinchbilga ko'tarsa berib yuboraman. 2 kilo kartoshkaga bo'lsa ham berib yuboraman. Shu soatlar ko'zimga ko'rinmayapti. Vaqtida nech pul bo'lsa ham bermaganman shu soatlarni. Qara. Sen o'zingni qo'lga olgin, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Men yoningdaman-ku. Qal hayot oldinda, sezib turibman-ku. Men o'zim bilaman. Men xato qilganim yo'q. Hammasi yaxshi ketayotgandi. Kimdir nimadir bo'ldi. Ko'z sedimi, dushmanlik qilishdimi, ish qilib vaqt ko'rsatadi. Sen o'zingni oldirib qo'ymagin, xo'p? Men tushlikgacha senga chiroyli bitta bozorlik qilib beraman, xo'p? Xo'p. Yaxshi bo'ladi hammasi. Yoki telefonimni sotaman. Keling Ali aka. Salom. Rahmat, charchamayapsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Keling xizmat. Xo'sh. Pomidor bering 2 kilo. 2 kilo? Ha. Yana nima beray? Yana tuxum bering. Tuxum. Bitta idishdami? Hammasinimi? Ha, shu turishcha bering. Xo'p bo'ladi. Ko'katlarimiz bor, shakar bor. Shakar bering, shakar. Yaxshi. Yanachi? Mayli, hozircha shu yetadi. Shuni o'zimi? Ha, shuni o'zini hisoblab bering. Hammasi bo'lib 70 ming so'm bo'ldi. Mana, marhamat. Haligi. Mana shu tuxumni olib tashlab hisoblab bersangiz yaxshi bo'lardi. Tuxum yoqmadimi Ali aka? Yo'q. Yoki pulingiz ozgina yetmayaptimi? Yo, mayli. Anaqa ertaga olib ketarman. Yo, beravering, beravering. Behijolat. Qancha yetmayapti? Yo, hozir yetmasa ham baribir. Mana shuni o'zini ola qolay. Iltimos. Aka. Mabodo pulingiz yetmayotgan bo'lsa, keyingi safar tashlab ketarsiz. Begona emasmiz-ku. Yo, men ertaga olib keta qolay. Bemalol Ali aka, olib ketavering. Bexijolat. Olib ketavering. Oling aka, oling. Mahallaga qancha yordamingiz tekkan. Arzimagan pul ekan-u. Bo'lmasa ertaga tashlab ketaman, xo'p? Bemalol pulingiz bo'lganda tashlab ketarsiz. Rahmat, ertaga tashlab ketaman. Salomat bo'ling, kelib turing. Nahotki shu darajaga tushib qolgan bo'lsalar. Xo'sh. Bugun kechki nima ovqat endi? Olib kelgan masalliqlaringizdan biror ovqat qilib berarman. Nima deganing? Hamma aytgan narsani olib keldim-ku. Hammasi emas. Ro'yxatdagi yozib bergan narsalarimning anchasi yo'q. Endi bu yog'iga ishlasangiz ham bo'lardi. Hamma yig'ib qo'yganlarimizni yeb tamom qildik. Yo'q, ko'chada hamma ishlayapti-ku. Kimdan kamsiz? Oyoq-qo'lingiz sog' bo'lsa, chiqib ishlasangiz bo'ladi-ku. Endi orada shunaqa bo'lib qoldi-da, 2-3 oyda o'tib ketadi. Bizniki ko'payib ketdi-da. Noshukurlik qilmagin, hammada ham bo'ladi orada. Yo, meni ishlatgani qo'ymaysiz, yo o'zingiz chiqib ishlamaysiz. Ey, tiling chiqib qoptimi seni? Bu nima deganingiz? Ovqatingni qilgin, ko'p gapirding.
gapirayotgan gaplaringni o'ylab gapir, tushundingmi? Bo'lmasa yomon xafa qilib qo'yaman. Esingdan chiqmaydigan qilib. Voy, nimalar deb qo'ydim? Xafa bo'ldilar. Ali aka. Ali aka, bilaman boya oshxonada noto'g'ri gaplar gapirvordim. Sizga nisbatan nohaq gaplar gapirdim. Mendan o'tdi, meni kechiring. Bilasiz, ayol kishi sal narsaga lovullab ketadi. Bilmay qoldim o'zim gapirgan gaplarimni. Oldin hech bunaqa sharoitda yashamaganim uchun o'zim o'rgana olmayapman. Menda ham ayb bo'ldi. Oson tutmang menga ham. Ali aka, ko'chaga chiqsam qo'shnilarim so'raydigan bo'lib qolgan. Qanaqadir kesatiq gaplar gapiradimi? Bilmayman. Ko'nglingizni og'ritmoqchi emasdim. Sizda ham ayb yo'q. Bilaman. Vaqtida yedirgansiz, ichirgansiz, kiyintirgansiz, hech kimdan kam qilmagansiz. Endi ayolman demin qizim. Bilmay gapirib qo'ydim. Hozir men sizga dalda berish o'rniga dilingizni og'ritdim. Kechiring meni. Biror narsa deng. Gapiring. Men ham o'ylayapman. Har kuni o'ylayman. Uyda ertalabdan kechgacha bekor o'tiribdi deb o'ylayapsanmi? Surishtiryapman. Mana qidiryapman. Aloqaga chiqmagan joyim qolmadi. Nima qilishim kerak? Tanishlarim hammasi bir kun sabr qiling, ertaga indiniga deyishyapti. Nima qilish kerak? Eshik meshik yurib ish qidirishim kerakmi? Esizdami? Qachon qarama birovlarga yordam berib yurardingiz. Ana shular nimaga hozir birortasi eshigimizdan hol-ahvol so'rab kelmayapti? Qani shu do'st, ukalaringiz, yordam bergan insonlaringiz? Nigora. Har doim aytardingiz, birovga yaxshilik qilsang o'zingga qaytib keladi deb. Nimaga bizga qaytmayapti shu qilgan yaxshiliklaringiz? Nigora. Og'zingga qarab gapirgan. Odam birovga minnat qilish uchun yaxshilik qilmaydi. Vaqt soat kelib hammasi joyiga tushib ketadi deyapman senga. U kunlar yo'q endi. Men ko'nikdim. O'rtoqlarim bilan gapga bormayapman. Kafelarga chaqirishsa bormayapman. Siz ham ozgina ko'niking sharoitimizga. Bitta men yashamayman-ku bu hayotda. Men ham o'rganyapman shunaqa yashashga. Xudoyim mehribon. Bizga ham Allohimni berar bordir. Yana o'sha lavozimizga qaytarsiz. Lekin u kun kelguncha biz bunaqa yashab yura olmaymiz-ku. Bir oy o'tdi, ikki oy o'tdi, uch oy o'tdi. Qarang, ikki yil o'tar, uch yil o'tar. Hozir ishtanlaydigan ahvolda emasmiz. Hech narsa qilmaydi, o'tadi ketadi. Hammada bo'ladigan holat bu. Nima? Men o'zimni qo'limda haydovchi bo'lgan bo'lsa, birovga borib haydovchilik qilamanmi? Shuncha katta-katta bizneslarni boshqargan odam birovni sotuvchisi bo'lmayman-ku. O'ylamay gapiryapsan. Sekin harakat qilsa joyiga tushib ketadi. Ishdan ketgan bo'lsam o'zim aybim bilan ketmaganman, balki chaqirib qolishar. Xo'p. Qachon chaqirishni bilmaymiz, lekin kutamiz biz. Ey, Nigor. Yoqmayapti gaplaring. Hozir xafa qilib qo'yaman. Agar yoqmayotgan bo'lsa ketgin. Meni tinch qo'ygin, hozir gaplashadigan ahvolda emasman. Thank you.
Assalomu alaykum. Ha, keneyi? Qovog'ingizdan qor yog'yapti. Salomimga aliga mo'miyapsiz. Salomingizga aliga oldim, e'tibor bermadingiz-da, Diyoraxon. Akam yaxshimi-lar? Yaxshilar, Xudoga shukr. Oxirgi paytlar ishlari yaxshi emas deb eshitdim. Shunaqa bo'lib qoldi endi. O'tib ketadi. Bunday kun hammaning boshida bor, o'tib ketadi. Albatta, hammasi o'tib ketadi. Sizni tog'da akangiz bor-ku. Kim yomon qiyin kun ko'rib qolsa, akangiz yugurib borardilar. Qani edi o'shalar ham hozir yugurib yetib kelsa. Shunaqangi xursand bo'lardim. O'zlaridan bilib, har haftada qo'sha-qo'sha paket olganlar qani edi. Mazza qilib yashardik, ana o'shanda ko'rardim. O'z aytishadi-ku, olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim deb. Tushunmadim, keneyi. Siz akamdan menga qilganlarini minnat qilyapsizmi? Nega minnat qilaman? Sizga minnat qilib bo'ladimi? Axir akangizni bitta-bitta singlisisiz-ku. Ey keneyi, qilsalar o'zlarini bitta-bitta sinalariga qiptilar. O'zi bir dona jigarlari bo'lsam, mendan boshqa kimi bor ekanmi? Akamni cho'ntagini poylash sizga emas. Keyin menga qarang, hamma narsaga burningizni suqurmay. Tushunarlimi? Bizni o'rtamizga tushmay. Xo'p. Umuman, sizning nima ishingiz bor? Hayotimga aralashishga nima haqqingiz bor? To'ppa-to'g'ri. Turgan gap. To'g'ri. Akangizni sizdan boshqa kimi bor? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deyishadi-ku. O'shaning uchun 2 oyda bir marta zo'rg'a kelasiz eshigimizni qoqib. Yana bo'm-bo'sh, quruq qo'l bilan. Oqibatlisiz-da judayam. Qarang keneyi, o'zi er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin bo'ladi. Albatta. Agar akamni topgan tutganini tejab yig'ib qo'yganingizda, hozir bu kunlar boshingizga tushmagan bo'lardi. Biz ham qora kunlarga pul yig'ib qo'yaylik degandim. Akangiz yo'q, bitta singlim ko'ngli o'ksiydi. Unaqa qilmagin Nigor degandilar. Qarang-a, hozir-a. Kesatishingizni qarang. Qarang-a, keneyjon, akam menga qilganlari rostdan sizga og'ir botgan ekanlar. Albatta, og'ir botadi-da. Qana kes qilganini siz ham qaytarganingizda. Olib keling, siz ham bizga qo'sha-qo'sha paket. Siz akamni topgan tutganini banketma-banket, restoranma-restoran, butikma-butik yurganingizda bilinmagan akamni qiynalganimda menga qilganlari bilinib ketganmidi sizga? Albatta. Albatta. Qoyili. Ha, men yig'ib terib qo'yganlarimni hozir yeb o'tiribmiz-da. A siz yig'ib terib o'tirganlaringizni bir marta olib kelay demayapsiz. Odamga alam qiladi ekan o'shanaqa payt. Diyoraxon, agar ustimizdan kulgani kelgan bo'lsangiz, ketishingiz mumkin. Akangizga aytib qo'yaman kelganingizni. Keneyi, men sizdan hol-ahvol so'rayman deb kelsam, gapirayotgan gaplaringizni qarang. Ozgina uyalsangiz bo'lardi. Shu qilayotgan harakatlaringiz oqibatdami? Hayfsizdagi odamga. O'zi to'g'ri aytishgan ekanda, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deb. Biz oqibatsizmiz, siz oqibatlisiz. Odamga ozgina vijdon kerak ekan. Yaxshi qolinglar. Ko'nglimmi ko'chasi oqibatli. Hozir. Assalomu alaykum. Umid, qalaysan? Yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Kech bo'lganda kelsan? Rahmat, rahmat. Hammasi yaxshi. Jiyanlarim yaxshimi? Ha, Xudoga shukr, yaxshi. Pochcham uydamilar? Yo'q, ish bilan chiqib ketgandilar. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Pochchamning ishlari yaxshimi o'zi? Ha, xo'p, kir, choy qilib beray. Ovqatlanib gaplashaylik. Kelib qoladilar pochchangiz. Men ish bilan kelganman. Uyni kommunal to'lovlardan qarzingizlar ko'payib ketibdi. Issiq suv, gaz, svet 8 oydan beri to'lanmayapti. Bilasan-u, pochchaning ishlari ko'p. U yoqqa yugur, bu yoqqa yugur. Eslardan chiqib qolgan. Aytib qo'yaman, xo'p? Opa, uyingizdagi ahvolni ko'rib turibman. Ikkita mashinani bekordan bekorga sotmagan bo'lsangiz kerak. O'zi arzimagan pul bo'lsa. Yoki shu arzimagan pulni ham to'lolmaydigan darajada bo'lib qoldinglarmi? Endi bilasan-ku, ozgina shunaqa hayot muammolari bo'lib qoldi. Yoki men o'zim to'lab yuboraymi, opa? Unaqa demang, o'zimiz to'laymiz, xijolat qilma. Opa, qonun bilan hazillashib bo'lmaydi. Unga bir hafta muhlat berilgan. Agar shu hafta ichida to'lamasanglar, uylardagi
mol-mulk musodara qilinadi. Uylardagi mol-mulklarni musodara qilib ketsa, meni ham qo'limdan hech narsa kelmaydi. Tushundim. Opa, men ketdim bo'lmasa. O'tirsang bo'lardi. Boshqa safar, aytgancha. Mana pulni oling. Yo'q, hech shart emas. Jangunchalikka bormagin. Yo, jiyanlarimga. Shirinlik. Yo'q, rahmat, kerak emas. Oling, jiyanlarim uchun. Rahmat, Umid. Faqat Umid, bitta iltimos. Uydagilarga sezdirma iltimos. Oyimni bilasan, mazalari bo'lmay qoladi. Bu kunlarimiz o'tib ketadi. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da. Hech kim bilmasin. Mayli, opa, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi yetib ol. Uydagilarga salom aytgin. Xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p. Yaxshi o'tiring. Sen yaxshimisan? Ha, yaxshi. Mana bu chiroyli. Kechagina kinoda ko'rgandim. Rahmat. Ko'zimga chiroyli ko'rindi. Shuning uchun senga yilindim. Voy, rahmat. Mana yana bitta yangi iPhone. Nariga telefoningga sherik. Voy. Eng oxirgi model ekan. Do'kondagilar rosa maqtashdi. Shundan ola qoldim. Alda men, dadajonisi. Kechamda. Endi bir hafta bo'ldi yangi model chiqqaniga. Xo'p, yangisi yetib kelmagan ekan. Hali Amerikada sotilayotgan ekan. Bir 10 kun ishlatib turgin. Boshqasiga almashtiramiz. Singlimga berib yuboraman. Xo'p. Mayli. Mayli. Singling rosa xursand bo'ladigan bo'ldi. Men yaxshi ko'radigan shokoladlarni olib kelibsiz-da. Rahmat. Undan boshqasini yemayapsan-u? Bilasiz-u? Xullas, tug'ilgan kunimni katta qilib nishonlamoqchimiz. Nima qilamiz? Uyga chaqiramiz hammani. Zo'r qilib bozor o'charqib kelsangiz, qo'lbola ish qilamiz. Seni tug'ilgan kuning 25 ta san'atkor bilan, 200 ta mehmon bilan o'tgan bo'lsa, uyat bo'lib ketmaydimi? Axir qancha tanishlarim kazo-kazo bo'lsa, to'g'rimi? Nima deysan? To'g'ri aytasiz. Kattaroq joyda birga o'tkazganimiz yaxshi-da. Bo'ladimi? Shunga o'rtoqlarim bilan maslahatlashsam, bir kattaroq joyni gaplashamiz. Nima deding? Siz nima desangiz shu. Boshqa ilojimiz yo'q. Mayli, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin, dadajonisi. Ha. Shunaqa qilamiz-a? Ha, obro' birinchi o'rinda bo'lsin. Qaysi san'atkorlarni chaqiramiz? Ishlaringni to'xtatib, tug'ilgan kunni rejasini qilganda, o'sha o'zingni tug'ilgan kuningga chaqirgan hamma san'atkorlarni ro'yxatini qilib, hammasini pulini berib chiqaylik. Xo'p. Tug'ilgan kunga o'rtoqlaringga aytgin. Hammasini yes qilsin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hammasini shunga. Rahmat, dadajonisi. Bunaqa ishlarni qotiraman, bilasiz. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Bir maza qilaylik o'yinni. Xo'p. Ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Mana shundan boshqa hech narsa yo'qmi? Yo'q, qolmadi. Qarab ko'rchi, tuxum qovurib bersang bo'lardi. Bor bo'lsa qo'ymaymanmi yoningizga?
Bu ko'chada hamma ishlayapti-ku. Kimdan kamsiz? Oyoq qo'li sog' bo'lsa, chiqib ishlasangiz bo'ladi-ku. Endi orada shunaqa bo'lib qoldi-da, 2-3 oyda o'tib ketadi. Bizniki ko'payib ketdi-da. Diyoraxon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Akam ko'rinmaydilar, yo'qmilar uyda. Hozir chiqib ketgandilar, ko'rmadingizmi? Ish ochib turgan ekan, sekin kirib kelardim. Akam o'zlari yaxshimilar? Kayfiyatlari yaxshimi? Yaxshi. Ancha yaxshi bo'lib qoldilar. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman, Xudoga shukr. O'zingiz tuzimisiz? Shukr. Keniye, bu yerda azgina ichida ataganim bor edi. Kim bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Imkonim hozir faqat shunga yetdi. Nima qilardingiz avora bo'lib? Odamni xijolat qildingiz-da. O'sha kun Diyoraxon bilib bilmay ko'nglingizni og'ritib qo'ydim. O'zi aytishar ekan, har doim dono xalqimiz. Uch kishidan xafa bo'lmagin deb. Ota-onadan, aka-ukalardan endi qo'shib qo'yaman. Qayinsingildan ham xafa bo'lish kerak emas aka. Kenaydan ham bo'ladimi shunaqa qilsak? Xafa bo'lmang. Nega qayinsingil deysiz? Singlim deng. Xo'p, singlim. Odam o'z jigardan ham xafa bo'ladimi? Men ham u kuni oldingizdan ketganimdan keyin hech ham o'zimni kechira olmadim. Ko'p o'yladim. Shunday og'ir vaziyatda sizni qo'llab-quvvatlashni o'rniga kelib kayfiyatingizni buzib ketdim. Bilasiz, sizga endi men ham dardimni aytaman. Ko'chadagilarga aytsa bilasiz, u bu kimga aytib hammaga gap topiladi. Sizga aytmasam kimga aytaman? Yorilib ketardim. Yaxshi ham kelgan ekansiz o'sha kuni. Bo'lmasa boshqa narsa bo'lib ketardi. Sizdami? Bir kun ikkalamiz bozorga tushdik. Mayda chuydalar oldik. Do'kon yonidan o'tayotganimizda qizil ko'ynak yoqib qolgandi menga. Yonimda pulim bo'lmagani uchun shu ko'ynakka qarab havas qilib qolgandim. Siz dizmi bilmadim. Ertasi kuni yo'q, orqamdan yetkizib o'bardingiz. Bir keney bo'lsa, opachalik bo'lsa shunchalik bo'ladi-da keney. Diyoraxon, men ham siz ketganingizdan keyin qattiq o'yladim. Mendan ham ayb o'tdi. Mayli, issiq jonmiz. Esingizdami, bir kuni qanaqa shamollab yotib qoldim. Akizam ish bilan chiqib ketgandilar boshqa viloyatga. Oyimlar ham chiqib ketgandilar dam olishga. O'shanda bitta kunimga siz yaragansiz. Bolalarimga qaragansiz. Menga qaragansiz. Yaxshi ham siz bor ekansiz, Diyoraxon. Meni ham bu dunyoda akam bilan sizdan boshqa kimim bor keney. Bu dunyo sinovli dunyo. Sinovlardan o'tish o'rniga biz bir-birimizni tushunmasdan, bir-birimizni xafa qilsak, atrofdagilarga kulgi bo'lamiz-ku. Yarashdikmi? Yarashdik. Xafa emasmisiz? Yo'q. Ha, yaxshi. Yaxshi ham akiz bilib qolmadilar, bo'lmasa meni rosa qoyirdilar. Qorningiz ochmi? Ovqatlarimni sog'ingandirsiz? Albatta. Menichi juda ham qonim och. Yuring, biror narsa qilib beraman, xo'p? Bormisan o'rta? Ulug'bek. Uyda yo'qsan, uyinga kirsam. Ish bilan yurgan edim. Qo'ng'iroq qilaman, ko'tarmaysan. Boshqa raqamdan. Tinchlikmi o'zi, yaxshimisan? Rahmat. Yur, choy ichamiz. Rahmat, o'rta. Shunda mashinaga o'tirgan. Ikki og'iz gapim bor. Shu yerda ayt, ichkariga kiramiz. Yo'q, demagan, o'tirgan. Yur. Shunaqa qilib o'rta, tinchmisan o'zing? Rahmat, yaxshi. Yo'q bo'lib ketding. Ko'rinmaysan. Ishxonangga bordim. Eshitdim. Yaxshi ish bo'lmapti. Ha, bir og'iz qo'ng'iroq qilmaysanmi, o'rta? Do'stim degansan meni. Ko'p ishlar bo'lib ketdi, o'rta. Nima bo'ldi o'zi, gapir. Shu firmani tekshirishdi. 8 yil oldin
Menden oldun işlegen. Hamma iş başkaruvchilarni. Hammasini xatosini meni bo'ynimga yuklashdi. Shuna qilib sudgacha bordim. Keyin bo'shatishdi işte. Shunaqa gaplar. Xullas hamma narsam berib zo'rg'a qutuldim. Ha shu narsalarni menga aytsang bo'ladi-yu. Do'stingman-ku. Qiyomatli do'stmisku san bilan. Men bunaqa jim yuribsan. Hammanda tanish bilishlar bor. Hamma sharoitim yaxshi hozir. O'shanda menga salonlarni bergansan, eslaysanmi? O'rtoq, yaxshimisan? Do'stim. Qalaysan, yaxshimisan? Rahmat, o'zing qalaysan? Charchamayapsan? O'rtoq, bormisan? Ko'rmaysan? Rahmat, mana sen bergan joylarni gullatib, rahmat, mana shunchalik ishonib berding. Juda gullatib yuboribsan bizni joylarni. Qo'ldan kelgancha o'rtoq endi. Ta'mirlattirib, chiroyli qilib. Yaxshi, ko'z deymiz. Bir anchadan beri sen bilan gaplashaman deb o'ylab yurgandim. Xo'sh. Endi yoshlikdan biz o'rtoqmiz, do'stmiz. Sekin-sekin mana ota-onasi shunchalik o'zingni ko'tarding. Shunchalik oilali bo'lding, shunchalik hammaga yaxshilik qilyapsan, shuncha shogirdlarni ko'taryapsan, yordam beryapsan. Ha, endi o'rtoq, qo'ldan kelgancha. Shunday xuvlab yotgan joyimni shunchalik gullatib yuboribsan. Mana o'zgarishlar ham katta ta'mirlab qo'yibsan, ko'z tegmasin. Gap yo'q. Kimlargadir kattaroq yaxshi qilsang tegyapti. O'shanga senga nomingga o'tkazib berib, sovg'a qilib yuborsam, nima deysan? Nima? Sovg'a deysan, o'rta? Ha. Seni nomingga o'tkazib bersam. Qiziq gapirasan, o'rta. Shunaqa joyga sovg'a qilib yuborsam, o'rta. Hammasi joyida. Insondan yaxshilik qoladi. Xudo xohlasa, mana shu joylarni gullatib, yashnatib, yanada kattaroq joylar qilsang, men xursand bo'laman. O'rta, menga qara. Yo'g'e, shunchaki men buni ololmayman. Bitta shart bilan olaman. Bo'lib, 1 yildami, 2 yildami, qilib berish kerak bo'lsa, shu shart bilan olaman. Shuning uchun Xudo xohlasa, mana shu joydan yaxshigina foydalanib, insonlarga yordam qil. Ijolat bo'lmagan. Ertaga hujjatlaringni tayyorla, nomingga o'tkazib ber. Bo'ldi, o'rta. Rahmat. Mayli, oringa shukr. Sog' bo'l, ko'rishamiz. Rahmat. Sen ishing zo'r bo'lsa, men xursand bo'laman. Boringa shukr. Rahmat. Ishlaringga omad, o'zingni ehtiyot qil. Yana ko'rishamiz. Ertaga ko'rishamiz, xo'p? Bo'ldi, albatta. Bo'ldi. Xo'p. O'shaning orqasidan mana yurinma. Shunaqa payt do'sting agar yoningda turmasa, qachon do'st bo'la oladi, et? Mana bitta salon patarka qilding, shuning orqasidan 7-8 ta salon qo'yardim. Uydagilar xursand bo'lyapti. Shularni menga aytmaganingga hayronman. Sog' bo'l, omadingni bersin. Xursandman, do'stim. Ko'z tegmasin. Xudo xohlasa, birga aylantiraman, o'sha joylarni ko'rasan. Birga ish qilamiz. Bunaqa urintirib qo'yma o'rtoq o'zingni. Senga yarashmaydi bunaqa yurish. Yaxshi bo'ladi, o'rtoq. Sekin-sekin mana harakat qilyapman. Yangi hozir ish boshlamoqchiman. Yaxshi bo'lib ketar. Nima ish o'rtoq mana? Bilmadim, o'ylayapman endi. Maslahatlashamiz. Billa qilamiz shuni o'rtoq. Men qanaqa edim mana? Salonni berding. Sen sababli mana shunchalik yurinman, Xudoga shukr. Uydagilarim xursand. Yo'limni topib ketdim-ku. Xursandman. Xullas o'rtoq, meni eshit. Men seni yoningga kelishimdan maqsad senga shu arzimasa ham mashina olib qo'y. Shart emas, o'rtoq. O'rtoq, menga do'stmisan? Sekin oyoqqa turib ketaman, o'rtoq. Yo'q. Mashina olib qo'y. Arzimagan narsa. Sen qilgan narsalarning yonida bu hech narsa emas, o'rtoq. Xudo xohlasa. Shu desen, 2 oy, 3 oy oldin bir niyat qilib, senga atab mashinani uyga qo'yib qo'ydim. Seni tug'ilgan kuningga mashinani sovg'a qilmoqchi edim. Yo'q, nima deyapsan? Yo'q, eshit meni. Gapimni bo'lmagin, o'rtoq. Yo'q demagin. Mashi kalitni olasan. Xudo xohlasa hali hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi, o'rtoq. Ol shuni, ol. O'rtoq. O'rtoq, hammasi yaxshi. Rahmat, o'rtoq. Sog' bo'lgin. Yaxshi kunlaringga qayt. Xudo xohlasa ko'rishamiz ertaga. Siqilma, o'rtoq. O'rtoq, hali oyoqqa turib ketasan. Qadrdonchiligimiz yo'qolmasin, do'stim. Bu hammasi o'tadi, o'tkinchi narsa. Hammasi yaxshi bo'ladi.
o'zing aytgansan bir paytlar. Hammasi yaxshi bo'ladi deb. Mana seni bir xursand qilay deb keluvdim. Ko'yningni o'kitma. Mana men borman-ku. Rahmat do'stim, boringa shukr. Rahmat. Sog' bo'l o'rta, yana ko'rishamiz. Ali aka, qachon keldingiz? Kelganingizni ham bilmay qolibman. Bu nima? Ali aka, qarz oldingizmi bu kimdan? Bekor qipsiz-da, bemaslahat. Qanday qilib to'laymiz shuncha pulni? Mana bu mashinani kalitimi? Ali aka, sizga gapiryapman. Kimdan oldingiz shuncha pulni? Agar to'la olmasak, uyimizni ham sotishga to'g'ri keladi-ku. Ko'chada qolamiz-ku. Bir marta oyog'i cho'qqa qadalgan odam ikkinchi marta ham qadalsa yara hech qachon tuzalmaydi derdi kattalar. Mana shu oxirgi 2-3 yilda qilgan xatolarimni hammasini o'ylab qarasam, nima deb o'ylaysan? Yana o'sha xatolarni qiladi deb o'ylaysanmi? Esingda bo'lsa, mahallani boshida sartaroshxonamiz bo'lardi. Nechta odam oldi, topshirdi, yurgiza olmadi. Ijara haqqini bermadi, qochib ketdi. Oxiri chang bosib yotganda shu Ulug'bek Ali, shu salonni menga bersang. Ota-onam yo'q. Shu ro'zg'orimga 3-4 so'm bo'lsa ham topib tursam, bolalarimga nonga ham pul topolmayman deb turibdi. Mayli. Ogin baribir ijara pulini hech kim bera olmayapti. Sotuvga qo'ydim 7-8 marta. Hech kim olmayapti. Olur, ishing yurishib ketganda qaytararsan deydi. Keyin esingda bo'lsa, oxirgi marta kattaroq bitdi, biznesim o'xshagandi. Savob bo'lsin. Rosa shu bola qiynaldi, ezilib, shuncha umr o'tdi, 30 ga kirdi. O'sha yerni yurgizsin, aravasini tortsin o'zi deb bergandim. Sovg'a qilib yuborgan edim. Eslagan bo'lsang? Esladim. Bir tiyin ham olmagandim. Uygacha pul olib kelgandi. Umuman mana shunaqa kunlarda shuni yoniga borish xayolimga ham kelmabdi. Eshitmagan ekan, xabari ham yo'q ekan. Mashinamni sotganimdan, ishdan haydalib ketganimdan umuman xabari yo'q ekan. Boya uyimizni tagida kutib turgan ekan. O'rtoq deydi, men o'sha salonning orqasidan 4-5 ta joy oldim deydi. O'sha qilgan yaxshiliklarini orqasidan shunaqa bo'lib, ishlarim yurishib, katta odam bo'lib ketdim deydi. Rosa xursand bo'ldim. Tug'ilgan kuningga deb mana shu mashinani olib qo'ygan edim deydi. Birga ish qilaylik deydi. Shuni sovg'a qilib olib kelibdi. Mana bu pulni berdi.
iş boşlagin dedi. Şu birorta iş qilaylik dedi. Xafa bo'ldi, aytmaganim uchun. Mana shunaqa gaplar, Nigor. Voy. Qanday yaxshi. Odam odamga yaxshilik qilsa albatta yaxshilik qaytar ekan, Ali aka. Yaxshi ham vaqtida yaxshilik qilgan ekansiz. Yaxshi ham insonlarga foydasi tegib qarashgan ekansiz. Mana bizni oxir kunimizda yordam berishyapti. Qanday yaxshi. Oldingidek isrofgarchilik qilmaymiz, Ali aka. Lekin hech qachon esimizdan chiqmasin. Har doim odamlarga yaxshilik qilamiz. Baribir yaxshilik qaytar ekan, endi bildim. Yaxshi bo'ldi, voy shuncha pullar. Endi bundan buyog'iga o'zingni qara. Pullarni ishlayotganingda isrofgarchilikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. To'qlikka sho'xlik qilgan ekanman, endi unaqa qilmayman. Qanday yaxshi. Mana buni olib qo'yginda uyimizni qarzlarini hammasini to'laymiz, tushundingmi? Ukangdan olgan qarzlarni ham to'la. Xo'p. Şu kullarga yetkazganiga shukr. Dunyo kezib rizqim tergan odam. Ish chatoq deb aytmasin erkak. Tongdan tunga qadar yursa ham. Uyga qurib qaytmasin erkak. Yo'lin poylar ko'zim qorasi. Farzandların beka onası Erkek zatı köçe bolası Üyge kurup kaytmasın erkek Erkek zatı köçe bolası Üyge kurup kaytmasın erkek Ali aka Ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Men ham bir boshqa joyda ish izlab ko'raman. Agar to'la olmasak, uyimizni ham sotishga to'g'ri keladi-ku. Omad kelmas qaddu savlatdan. Er aqlini qisma davlatdan. O'zing asra shu malomatdan. Uyga qurib qaytmasin erkak O'zing asra shu malomatdan Uyga qurib qaytmasin erkak Mol qil halol nonu oshini Topsin hech yo'q kerak toshini Hayot egma yigit boshini Uyga qurib qaytmasin erkak Hayot egma yigit boshini Uyga qurib qaytmasin erkak Qachon qarama birovlarga yordam berib yurardiz Ana shular nimaga hozir birortasi eshigimizdan hol-ahvol so'rab kelmayapti Mashina olib qo'y Arzimagan narsa. Sen qilgan narsalarni yonida bu hech narsa emas, to'xta. Gar bermasni oshiq hech pishmas. Olma pishib og'zingga tushmas. Odam inib buzilgan qushmas. Uyga quruq qaytmasin erkak. Uyga quruq qaytmasin erkak. Uyga qurib qaytmasin erkak Eh, uyga qurib qaytmasin erkak Mumkinmi? Kiring
خوش کلیپس علیکی. السلام علیکم. یاشم سس. یه نه از اش جایز یه قد کنیز بلند تبریکلی من. رحمت. شخصاً سیز اچون خورسن من. سیز نه تبریکلیش اچون کتب ترگنیدم. آینه 15 قرانگه 15 یارغ بولرکن. انچه سن اولردن اتیک. این مخمه حقیقت قرار تابکنن راست بولسن. شنقه. امید قلم من. منه اوفیس اینگیز نه هیچ قیران آزگرترگنم یوک. O'zingiz ketganingizda qanday bo'lsa, kelganingizda ham shunday turibdi. Rahmat. Qabul qilib olishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling. Siz ham ishlaringizga omad. Rahmat, umid qilamanki siz bilan hali ko'p hamkorlikda ishlaymiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Marhamat. Charchamang. Kizib rizqim tergan odam ish chatoq deb aytmasin erkak tongdan tunga qadar yursa ham uyga qurib qaytmasin erkak yo'lin poylar ko'zin qorasi farzandlarin beka onasi Erkak zoti ko'cha bolasi Uyga qurib qaytmasin erkak